Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublika tovar xomashyo birjasining UZEX xabarlari teledasturi UzReport TV telekanali efirida. Bugungi dasturimizda birja yangiliklari hamda kotirovkalari, shuningdek 2020-yilda birjaning sement bozorida shakllangan holatlari bilan qisqacha tanishtirib o'tamiz. Dasturimiz avvalda esa an'anaviy tarzda o'tgan hafta davomida birjaning barcha savdo tizimlarida bo'lib o'tgan savdo natijalari hamda ayrim tovar pozitsiyalari bo'yicha shakllangan narxlar dinamikalari bilan tanishib olishingiz mumkin. O'tgan haftaning asosiy ko'rsatkichlari edi. Endi bevosita birja yangiliklariga o'tamiz. O'zbekiston Respublika tovar xomashyo birjasi savdo ishtirokchilari uchun qo'shimcha qulayliklarni yaratib berish maqsadida UZEX Xabarbot Telegram botini ishga tushirdi. Ushbu Telegram bot bir qator ma'lumotlar hamda interaktiv xizmatlarni taqdim etadi. Misol uchun foydalanuvchilar bu yerda birja to'g'risida barcha ma'lumotlarga ega bo'lishlari mumkin, shu jumladan birja savdolari hamda onlayn auksionlarda ishtirok etish tartiblari bilan ham tanishib chiqishlari mumkin. Interaktiv xizmatlarga, misol uchun, foydalanuvchilar avans to'lovlarining summasini bilib olishlari hamda elektron savdolarning yakunlari bilan ham tanishib chiqishlari mumkindir. Davlat xaridlari yo'nalishida esa tadbirkorlar, misol uchun, zarur bo'lgan lotlarga obuna bo'lishlari mumkin. Bu o'z navbatida ularning daromadining yanada oshishiga xizmat qiladi. Navbatdagi yangiligimiz O'zbekiston Respublika tovar xomashyo birjasining mobil raqam.uzex.uz savdo tizimi bilan bog'liqdir. Ma'lumki, o'tgan yili O'zbekiston Respublika tovar xomashyo birjasi hamda Mobiuz uyali aloqa operatori o'rtasida hamkorlik kelishuvi imzolangan edi. Aynan mana shu hamkorlik kelishuvini amalga oshirish doirasida Mobiuz kompaniyasining pulli toifadagi mobil raqamlari birjaning mobil raqam.uzex.uz veb-saytida sotila boshladi. Savdolarda qatnashish uchun mana shu veb-saytda bepul ro'yxatdan o'tish hamda garov pul mablag'larini kiritilishi lozimdir. Savdolar ochiqoydinlik, oshkoralik hamda sog'lom raqobat asosida amalga oshirilmoqda. Endi bevosita asosiy mavzuga o'tamiz, ya'ni 2020-yil mobaynida birjaning sement bozorida shakllangan holatlarini ko'rib chiqamiz. Ushbu davrda birja orqali sotilgan sementning umumiy hajmi 8.7 million tonnadan oshdi. Bu avvalgi yilga nisbatan, ya'ni 2019-yilga nisbatan 3%ga ko'p demakdir. Sotuvlarni oyma-oy dinamikasiga e'tiborimizni qaratadigan bo'lsak, bu yerda o'zgaruvchan holat shakllanganligini ko'rishimiz mumkin. O'rtacha oylik sotuv hajmlari
731 000 tonnani tashkil etdi va eng yuqori ko'rsatkich bu yerda iyul oyiga to'g'ri kelmoqda. Aynan iyul oyida birja savdolari orqali 878 000 tonna sement sotilgan edi. Keyinchalik esa bu yerda yilning oxiriga kelib nisbatan pasayish kuzatilmoqda. Noyabr oyida sotuv hajmi 790 000 tonnani tashkil etgan bo'lsa, dekabr oyida keskin pasayish kuzatildi, ya'ni ushbu hajm 462 000 tonnani tashkil etmoqda. Mahsulotlarni sotishda faol bo'lgan zavodlarning pozitsiyalariga to'xtalib o'tamiz va diagrammaga e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda avvalgi yillarga nisbatan keskin o'zgarish sodir bo'lmaganligini ko'rishimiz mumkin. Birinchi yetakchilik an'anaviy tarzda Qizilqum sement zavodiga tegishli bo'lmoqda. Uning ulushi yil yakuniga ko'ra 37% ni tashkil etdi. Olmaliq sement zavodining ulushi esa aksincha o'tgan yilga nisbatan 17% dan 21% gacha ko'tarilgan. Bu ikkinchi o'rin demakdir, hamda uchinchi o'rin Ohangaron sement zavodiga tegishli. Uning ulushi yil yakuniga ko'ra 16% ni tashkil etmoqda. Bekobod sement hamda quvasa sementlarining ulushlari 12 hamda 9% larni tashkil etdi. Birja orqali sotilgan sementlarning markalar kesimidagi holatga e'tiborimizni qaratib o'tamiz va quyidagicha holatni kuzatishimiz mumkin. Bu yerda aksincha ayrim o'zgarishlar sodir bo'lgan, xususan doimiy ravishda yuqori talabdan foydalanadigan PCM 420-20 markali sementning ulushi avval yilga nisbatan 31% dan 17% gacha qisqarganligini ko'rishimiz mumkin. Birinchi yetakchilik esa PC2 AK hamda PC2 AI markali sementlarga tegishli, ularning ulushlari 25 hamda 20% larni tashkil etmoqda. SSPCM 420-20 markali sementning ulushi 10% atrofida qayd etildi hamda bozorning 8% PC400 KD30 markali sementga tegishli. Yil yakuniga ko'ra PPCM 400 markali sementning ulushi 7% atrofida qayd etildi. Ana endi bevosita birjaning sement bozorida shakllangan konjunkturaga bevosita to'xtalib o'tamiz va barcha sement markalari bo'yicha shakllangan narxlar dinamikasiga e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda o'zgaruvchanlik shakllanganligini ko'rishimiz mumkin. Misol uchun, yilning boshlarida bozorda barqarorlik hukm surgan, hattoki aprel-mart oylarida o'rtacha narxlar 592 ming so'mdan 540 ming so'm miqdorigacha pasayganligini ko'rishimiz mumkin. Biroq keyingi oylarga e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda talab keskin oshganligi sababli narxlar ko'tarilish tendensiyasi namoyon etmoqda. Dastlab ko'rib turibdiki 588, keyinchalik 707 ming so'm miqdorigacha ko'tarilgan va iyul oyiga kelib ushbu tendensiya to'xtagan va aynan iyul oyida bozor uchun maksimal kotirovka qayd etilmoqda. Mahsulotning bir tonnasi 827 ming so'mni tashkil etdi. Aynan mana shu oyning oxirlariga kelib savdoga qo'yilgan hajmlar bosqichma-bosqich ko'tarila boshladi hamda hukumatimiz tomonidan import qilinayotgan sementning tartibi soddalashtirildi va buning natijasida taklif darajasi ko'tarildi va narxlar pasaya boshladi. Ushbu tendensiya ko'rinib turibdiki, yilning oxirigacha davom etib kelgan, ya'ni narxlar bosqichma-bosqich pasayganligini ko'rishimiz mumkin. 652 ming so'm miqdorigacha pasaygan va oktyabr oyida 577 ming so'mni tashkil etdi va noyabr oyiga kelib minimal darajaga tushgan, ya'ni 528 ming so'mni tashkil etdi. Narxlarning pasayish darajasi bu yerda 36% ni tashkil etgan. Shu bilan bir qatorda narxlarning pasayishiga ayniqsa so'nggi oylarda nafaqatgina savdoga qo'yilayotgan hajmlarning ko'tarilganligi, balki respublikamizda qurilish mavsumining yakunlanganligi ham o'z ta'sirini ko'rsatgan. Biroq dekabr oyiga e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda savdoga qo'yilayotgan hajmlar noyabr oyiga nisbatan 1.7 marotabaga pasayib ketdi va buning natijasida narxlar biroz ko'tarilganligini ko'rishimiz mumkin. Yil yakuniga ko'ra so'nggi kotirovka 571 ming so'mni tashkil etmoqda. Dasturimiz yakunida esa sementning hududlarda sotib olish darajalariga ham to'xtalib o'tamiz va bu yerda keskin o'zgarishlar sodir bo'lmaganligini ko'rishimiz mumkin. Eng ko'p sement hajmi Toshkent va Toshkent viloyatida sotib olgan va ushbu hududning ulushi 21% ni tashkil etmoqda. Keyingi o'rinlarga e'tibor beradigan bo'lsak, Samarqand viloyatining ulushi 14% atrofida qayd etilmoqda va shuningdek Qashqadaryo hamda Surxondaryo viloyatlarining ulushlari bir-birlariga yaqin, ya'ni 10% atrofida qayd etilmoqda. Qolgan hududlarning ulushlari esa nisbatan kamroqdir. Bu yetkazmoqchi bo'lgan so'nggi xabarimiz edi. Birja kotirovkalarini UzReport TV telekanalida kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.